15.300 dollarga sotilayotgan Gentra mana lyuksus, yangi o'sha 2.5 ming probeg ekan bu. 2400 probeg. 23-24. 15.300 sotilayotgan Gentra'ni juda ham arzon narxda. Вообще suvtekin bo'lib ketdi. Amerikan ko'ptrasi bor. Originali qo'yilgan, ana LED'lari o'sha liniya chizadigan yaxshi qo'yilgan. Kondisioner zo'r sovulsin deb ikkita parra qilib qo'yilgan. To'rtta yumshoq Nexin baloni bor, diskasi, ABS, magnetofon, hamma yo'qi bor, faqat bitta lyuki yo'q. Tanirovka ruxsati bor. Mez qadoy qilingan ekan 800 dollarga. Hop, optra mana originallari. Mashinaning nomeri o'ziga yarashib zo'r turibdi. Hozir kondisionerlar ishlab turibdi. Hech nima xarajat yo'q. Benzindan mashinamiz 8000 probeg 2023. 8700 yurgan. Pioneer magnetofon qo'yilgan, Citroen Abagrev chexol o'ziniki, ko'ringlar sotib berilgan. Mashinamiz o'ta ideal holatda, kondisionerlar mana zo'r sovutib turib, ishlab turibdi, mashina yurib turibdi. Umuman xarajati yo'q. Olasizlar faqat minasizlar. Xo'p, 14.5 ming bera olamiz. Nima deysizlar, narxi arziydimi? 15.300 qo'yishibdi, mashina 2400 yurgan, lekin xarajat qilinmagan. Yangi mashina 15.300 turibdi. Bu 14.5 ming 800 dollar ordan plus 1.5 mingcha xarajat qilib qo'yilgan. Nima deysizlar, kommentariy fikrlaringizni yozib olinglar, narxi arziydimi? Ammo mashina kulib zo'r turib, sirrazi videosi nomerga aloqa chiqib, baraka qilib oladigan joy. Farg'ona viloyat Kirgildan mashinamiz. Azbiyonjonovdan oldim salang, men kanalimdan oldim salang, sirrazi narxini ozgina o'tib berishadi.